Assalomu alaykum Aralash TV kanali obunachilari. Bugun men sizlarga yangi video qilishga harakat qildim. Videomizni oxirgacha ko'ring. Agar videomiz yoqsa, oxirda like tugmasini bosing. Demak, Qashqadaryo viloyatining Qarshi shahrida biz Qashqadaryo daryosi haqida gapirib o'tamiz. Qashqadaryo quyi oqimida may manaqadaryo Qashqadaryo viloyatining daryosi hisoblanadi. Havzasining maydoni 12 ming kilometr kubni tashkil qiladi. Daryo Tojikistonning Sug' viloyatidagi Sor tog' tizmasining g'arbiy tarmog'i bo'lgan Obuxunda tog'larining shimoliy yonbag'rida Tovtosh dovonidan 1,5 kilometr shimoliy sharqda 2960 metr balandlikdan boshlanadi. Daryo o'ng irmog'i O'rta buloqning Foroq qishlog'i yonida qurilishigacha Shinchansoy deb ataladi. Yuqori oqimda baland plata bo'lib, chuqur vodiyda oqadi. Daryo vodiysining bosh qismi ko'p joylarda tor. Vodiy yonbag'rlarida ko'pincha tik balandlikda 50-120 metr yarg'aq irmog'i qo'shilgandan so'ng vodiy biroz 100-200 metr kengayadi. Shu yerdan daryoda qayir paydo bo'ladi. Eni 100 metr Duoba qishlog'i. Chiroqchidan pastroqda Hazrati Bashir qishlog'idan boshlab daryo suvi ariq va kanallarga olinadi. Qashqadaryoga Sersuv bir qancha irmoqlar. Jinni daryo Chiroqchidan 18 km yuqorida Oqsuv, Tanxoz daryo, G'uzor daryolari quyiladi. Bu irmoqlar yuqori oqimda chuqur va tor vodiyda oqadigan tipik tog' daryolaridir. Qashqadaryoning o'ng sohil tomonida uncha baland bo'lmagan Qoratepa tog'ining janubi yonbag'rida 20 ga yaqin soy, Sho'rob soy, Makrit soy, Oyoqchi soy, Qalqami soy va boshqalar oqib tushadi. Tog'likdan tekislikka chiqqach, daryo vodiysi kengayadi. Shu yerdan daryo suvi butunlay sug'orishga olinadi. Qarshi cho'liga yetgandan daryo tugaydi. Qarshi yomg'ir suvlaridan to'yinadi. Endi esa Qarshi shahri haqida sizlarga ma'lumot bermoqchiman. Qarshi, mo'g'ulcha Xarsh, arabcha Nasaf, arabcha Naqshab, Behbudiy. 1926-37 yillarda Behbudiy Qashqadaryo viloyatining shahar 1926 yilda. Viloyat markazi esa 1943 yilda. Qashqadaryo vohasining markazida Qashqadaryo bo'yida xalqaro temir yo'l, avtomobil yo'llari kesishgan joyda. Maydoni 7.5 ming kvadrat kilometrni tashkil qiladi. Aholisi esa 300 ming kishidan ortiq hozirgi kunda. Bu ma'lumot 2018 yilda olingan. Qarshi O'zbekistonning qadimiy shaharlaridan biri bo'lib, u turli davrlarda Bolo, Nashebolo, Naqshab, Nasaf nomlari bilan yuritib, 14. asrdan Qarshi deb atala boshlagan. Qarshi nomining kelib chiqishi to'g'risida turli fikr va taxminlar mavjud. Vardolt shaharning nomi Mo'g'ul xoni Kepak xon qurdirgan Qarshi Turkichada saroy ma'nosini anglatgan. Keltirilgan taxminlarda atamaning qarshi, saroy, qasr ma'nolari ko'proq qo'llaniladi. Dastlabki shahar Qashqadaryo vohasida Naqshab suv obod qilgan, suv naqsh bergan manzil nomi bilan miloddan avvalgi 7. asrda yer qo'rg'on o'rnida vujudga kelgan. Uning atrofi qala devori bilan o'rab olingan. Ushbu qala devorlarining qoldiqlari arxeologlar tomonidan 1999 yilda o'rganilgan. Shaharning yana bir nomi Novtak. Novtaka yangi bino deb ham talqin qilinadi. Shahar aholisi o'ziga xos shevada gaplashadi. Eng sezilarli belgilardan biri chi qo'shimchasini qo'shishdir. Masalan, adabiy tilda kelardi. Qarshi shevasida kelachidi yoki kelachidi tarzda ishlatiladi. Hozirgi zamon davom fe'li opti yoki yopti shaklida yasaladi. Ketopti, o'qiyopti, kelopti. Qayerga, qayoqqa, qayerga, qaqqa. Boramiz, kelamiz, borovza, kelovza. So'zning oxirida ke tovushi yiga aylanadi. Eshik, eshi, teshik, teshi, etik, eti. Lar qo'shimchasidan oxirgi re harfi tushib qoladi. Ula, ular. Kelinglar, kelinglar va hokazo. Siz ikkinchi shaxs ko'plik qo'shimchasidan ham z tushib qoladi. Qilopsizlar, qilyapsizlar. Ketopsizlarmi, ketyapsizlarmi?
Bu o'z navbatda ba'zi tushunmovchiliklarga olib keladi. Sizlar nima qilyapsizlar? Sizlar nima qilyapsizlar? Jumlasi agar o'zda kattalarga nisbatan aytilganda xuddi senlagandek tuyuladi. Aslida unday bo'lmasa ham kerak. Fors tojikcha ba'zi so'zlarni qo'llashadi. Paypoq, jilob, ushoq, norizgi, nonrezgi so'zdan. Qalpoq, kallapush va hokazo. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2004-yil 29-sentyabrdagi Qarshi shahrining 2700 yilligini nishonlash tayyorgarlik ko'rish to'g'risidagi qarori va O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2005-yil 26-iyuldagi Qarshi shahrining 2700 yilligini nishonlashga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qaroridan keyin shaharda keng ko'lamda tayyorgarlik ishlari boshlanib yuborildi. Ko'k gumbaz masjidi, tarixiy ko'prik va boshqalar me'yoriy obidalar ta'mirlandi. Shaharda nasaf, geolog, sport majmualari, tennis korti, yopiq cho'milish havzasi, sport sog'lomlashtirish inshootlari, 20 ming o'rinlik stadion, olimpiya zaxiralari sport kolleji va boshqalar qurilmoqda. Viloyat teleradio kompaniyasi, Qarshi jamoatchilik va Qashqadaryo kabel televideniyalari ishlab turibdi. 1999-yildan boshlab nasaf shahar gaz chiqarila boshladi. Qarshidan nasafiy taxallusi bilan ko'plab olimlar, shoirlar yetishib chiqqan. Shulardan Alisher Navoiyning Majolis ul Nafois asarida tilga olingan Mavlono Soyili, Mavlono Mir Qarshi, undan tashqari Mahmud Nasafiy musiqa va san'at sohasida beqiyos bo'lgan. Husam shayxlar diniy ilmlar sohasida shuhrat qozonganlar. Qashqadaryo viloyati O'zbekiston Respublikasining tarkibidagi viloyat bo'lib 1924-yil 1-noyabrda tashkil etilgan. Janubiy g'arbida Qashqadaryo havzasida Pomir, Oloy tog' sistemasining g'arbiy chekkasida Amdaryo va Zarafshon daryolari, Hisor va Zarafshon tizma tog'lari orasida shimoli g'arbda Buxoro, janubi sharqda Surxondaryo, janubi g'arb va g'arbda Turkmaniston, sharqda Tojikiston va Samarqand viloyatlari bilan chegaradosh. Maydoni 28.6 ming kilometr kvadratni tashkil qiladi. Tarkibida 13 ta tuman bor. Dehqonobod, Kasbi, Kitob, Koson, Mirishkor, Muborak, Nishon, Chiroqchi, Sharsabz, Yakkabog', Qamashi, Qarshi, G'uzor. 12 shahar: Beshkent, Kitob, Koson, Muborak, Ta'limarjon, Chiroqchi, Sharsabz, Yakkabog', Yangi Nishon, Qamashi, Qarshi, G'uzor. 4 ta shaharcha: Yangi Mirishkor, Dehqonobod, Miraki, Eski Yakkabog', Pomo. 147 ta qishloq, fuqarolar yig'ini 1064 ta qishloq bor ekan.